Yoniga ahim yetmasmi? Vidolashib ketmasmi? Yoniga ahim yetmasmi? Vidolashib ketmasmi? Yangalar hushyor bo'lding. Voy anamjon, jonim, yangalar hushyor bo'lding. Voy anamjon, jonim. O'xshayapti aka. Kimga kim zor bo'lding? Voy anamjon, jonim. Kimga kim zor bo'lding? Voy anamjon, jonim. Yurak bag'rim qon bo'lding. Voy anamjon, jonim. Yurak bag'rim qon bo'lding. Voy anamjon, jonim. Qochganing yo'q, ko'piding. Chekkani ko'kadini, qochgani yo'l ko'pini, chekkani ko'kadini, hayronim hushyor bo'lding. Voy anamjon, jonim. Hushyor bo'lding, voy anamjon, jonim. Kimga kim zor bo'lding, voy anamjon, jonim. Yurak bag'rim qon bo'lding. Voy anamjon, jonim. Voy anamjon, jonim.